Assalomu alaykum. Ozodlikning hukumatdagi manbalarga ko'ra Saida Mirziyoyeva O'zbekiston prezidentining birinchi yordamchisi lavozimiga tayinlangan. Avvalroq prezident matbuot xizmati Ozodlikning Sardor Umrzoqov prezident administratsiyasi rahbari lavozimidan ketgani haqidagi kuni kecha bergan xabarni rasman tasdiqlagan edi. Administratsiyaning 20-avgust kuni e'lon qilingan yangi tuzilmasida Umrzoqov prezidentning maxsus topshiriqlar bo'yicha maslahatchisi lavozimini egallagan. O'zbekiston hokimiyat vertikaldagi oxirgi o'zgarish prezidentning to'ng'ich qizi Saida Mirziyoyeva mavqeining kuchayishi va ayni paytda administratsiyaning davlat boshqaruvida nazoratning asosiy qismini qo'lda tutgan idora sifatida qolishini anglatadi. O'zbekiston prezidenti administratsiyasidagi o'zgarishlar va ularning ehtimoliy siyosiy oqibatlarini siyosiy tahlilchi Rafael Sattorov va iqtisodchi Jamshid Muslimovlar bilan muhokama qilamiz. Shuningdek, dasturimizda siyosiy tahlilchi Alisher Ilhomov va o'zbekistonlik faxriy jurnalist Sharof Ubaydullayevlarning mulohazalarini tinglaymiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Ozodlik manbalarining aytishicha, prezident qizi Saida Mirziyoyevaga berilgan yangi prezidentning birinchi yordamchisi lavozimi prezidentning yangilangan administratsiyasidagi eng yuqori lavozim hisoblanadi. Dastlabki savol shu: bu lavozim nega aynan Saida Mirziyoyevaga berildi? Marhamat Rafael, sizdan eshitsak birinchi. Bu avvaldan taxmin qilingandi. Bir AQShning Davlat departamenti bir vakili prezident bilan uchrashgandan keyin o o'zini mulohazalarida aytgandiki, uni uchrashuvda prezident Mirziyoyev o'zini to'ng'ich qizi Saida Mirziyoyevani hokimiyat pog'onalarida legitimlashtirilganini, u juda ham islohotchi ekanligini bir namyoklar bilan gapirilgandi. Bu gaplar уже aprel oyidan boshlab ko'rilishni boshlangandi. Agar qisqa qilib aytsak, hozir bu qandaydir bir plan B operatsiya preemnik deyiladi. Ya'ni yana 5 yil, keyingi 5 yilda masalan kamida bu manipulyatsiya hozir ketadi. Bo'ladimi, yo'qmi prezidentlik, prezidentlik sifatida vorisasi. Lekin hozirgi paytda uni prezident Shavkat Mirziyoyevning vorisasi sifatida qaralyapti va bu haqda birinchi marta AQSh tomoniga bir sizdirilgandi. Mana ozodlikda surishtiruvdan ham esingizda bo'lsa, ozodlik surishtiruvida mana shu nafaqat prezident, balki uni oilasi o'zlarini bir xonlik yoki amirlik qandaydir avlodlari bilan tenglashtirilgan, ya'ni o'zlarini bir monarxik oilaga tenglashtirilayotgandi va ular hozir mana shu qarash oila mustahkamlanyapti va butun hokimiyatni berish ham oila a'zosiga berilish nuqtai nazari hozir prevalirующий pozitsiyaga egallagan. Endi shu o'rinda Saida Mirziyoyevaning bu lavozimgacha kelgan yo'liga ham bir qaraylik. Bunga qadar u prezident administratsiyasining ijro etuvchi apparatining kommunikatsiyalar va axborot siyosati bo'yicha sho'ba mudiri bo'lib ishlayotgan edi. Prezidentning 17-avgust kuni jamoatchilikka e'lon qilgan farmoni bilan bu lavozim tugatilgani e'lon qilindi. Bu o'rinda farmon matni jamoatchilikka ochiqlanmaganini alohida urg'ulash zarur. Mirziyoyeva otasi administratsiyasining amaldagi rahbari sifatida qanday vakolatlarga ega bo'lishi ham noma'lum qolmoqda. Bunga qadar prezidentning to'ng'ich qizi xotin-qizlarga qarshi zo'ravonliklar bo'yicha qonunchilik tashabbuslarini ilgari surgan va bu mahalliy matbuotda faol targ'ib qilingandi. Saida Mirziyoyevaning suv muammosiga bag'ishlangan xalqaro anjumanda BMT bosh assambleyasi minbaridan so'zlagan nutqi esa jamoatchilikda Mirziyoyeva xonimning vakolatlari borasida savollarni ham paydo qilgan. Janobolilari, hurmatli hamkasblar, assalomu alaykum. Mr. President, Your Excellencies, distinguished guests. First of all, avvalo Tojikiston Respublikasi va Niderlandiya Qirolligi hukumatlari hamda BMTning barcha tuzilmalariga Birlashgan Millatlar Tashkilotining 2023-yilgi suv konferensiyasini birgalikda o'tkazayotgani uchun minnatdorlik bildirmoqchiman. Mana Saida Mirziyoyevaning o'sha BMTda chiqqan chiqishini eshitdik. Demak, oxirgi tayinlov nafaqat Saida Mirziyoyevaning vakolatlari borasida, balki O'zbekistondagi siyosiy merosxo'rlik masalasida ham yangi farazlarni paydo qildi. Ya'ni de facto prezidentdan keyin birinchi shaxs ehtimoliy voris degan fikr hozirgi mana Rafael ta'kidlab o'tganidek ijtimoiy tarmoqlarni to'ldirdi. Saida Mirziyoyevani voris deb qarash to'g'rimi, Jamshid?
Varis rolini ijro etuvchisi deb olgan to'g'riroq bo'ladi, chunki Rafael to'g'ri aytdilar, noma'lum kim varis bo'ladi, bu aniq emas. Ya'ni bu stabillashtirib turuvchi element. Bu avtoritar davlatlarda albatta keyingi kim bo'ladi degan savolga, keyingisi kim bo'ladi degan savolga javob bo'lish kerak. Agar bu demokratik davlat bo'lsa, tushunarli. Saylov bo'ladi, siyosatchilar yoki bu siyosiy partiyalar o'zlarining nomzodlarini qo'yishadi. Mexanizm aniq. Endi lekin avtoritar davlat. Endi monarxiya degan so'zni men qo'llashni yoqtirmayman-ku O'zbekistonga nisbatan, chunki monarxiya butunlay boshqa prinsiplarga ko'ra ishlaydi. Lekin klanoviy avtoritar mamlakat deydigan bo'lsak, mana shunday voris masalasi shu elementi stabillashtiruvchi element deb hisoblasa bo'ladi. Va bunda hech qanaqangi qarshilik bo'lmaydi, chunki bunga nisbatan bir siyosiy subyekt yo'qki O'zbekistonda, yo'q, bu kim bu o'zi? Qanaqa malakaga ega? Nima bu oila a'zosi bo'lsa bo'ldi ekan deb o'zini so'zini keskin aytib shu ta'sir o'tkaza oladigan kuch yo'q. Bu narsani o'ylaymanki, bu jamiyat qabul qiladi, hattoki shu varislik bo'lsa ham yoki shu vazifani o'tab tursa ham. Endi vazifani qachongacha o'tab turadi? Birinchidan, ikkinchidan stabillashtiruvchi varis deyapsiz. Nimaga bunday deyapsiz? Shuni yana aniqlashtirib tushuntirib berasizmi? Nima uchun qancha vaqtga stabillashtiradi? Nimani stabillashtiradi? Endi nollashtirilishdan keyin bo'lgan sodir bo'lgandan keyin tushundikki, bu demak imkon qadar umrbod bu prezidentlikka keldi bu kishi. Va bu degani har narsa bo'lishi mumkin. Issiq jon yoki charchab, kasal bo'lib kimgadir qoldirish kerak. Endi bir narsa bo'lmaydi, aniq biz bilmaymiz. Bu aytayapman-ku, bu demokratik davlat bo'lgandagi aytsak, mana shu muddat o'tdi, ana undan keyin mana keyingi saylovlar bo'ladi deb. Bu o'zgartiraveradi konstitutsiyani, necha 100 yil bo'lsa 100 yil ham o'zgartiraveradi. Endi nima uchun stabillashtirish kerak? Chunki ham tashqi siyosat uchun, ham tashqi partnyorlar uchun, ham ichki qandaydir mana shu quvvatlar uchun aniq signal kerakki, biz keldik bu hokimiyatda, biz oxirgacha shu yerdamiz degan ma'no bu yerda bor. Boshqa bir oilalar, boshqa bir kuchlar bu narsaga yaqinlashtirilmaydi. Bo'ldi, bu joyni biz ushlab turibmiz degan signal. Bu ham tashqi siyosat uchun olib borilayotgan endi qo'shtirnoq ichidami yoki qo'shtirnoqsizmi islohot jarayonlari uzviy davom etadi yoki mana shu rejim boshqa taraflar uchun mana shu rejim ya'ni izchil ravishda davom etadi va ichki maydonga ham shunaqa bir signal berish. Sharof Ubaydullayev birinchidan Sardor Umurzoqovning prezident ma'muriyatidan chetlatilgan degan fikrga qo'shilmadi. Qaysi lavozimda, qayerda qolishdan qat'iy nazar prezident uchun mavqeini yo'qotmaydi va O'zbekistondagi o'sha prezident ma'muriyati uchun faoliyati uchun zarur kadrlardan biri dedi. Avvalo chetlatildi degan gap uncha o'rinli emas, sabab umuman prezident administratsiyasidagi tub o'zgarish haqidagi gaplar hali bizni ichki matbuotimizda rasman e'lon qilinmagan bo'lsa ham, men o'ylayman, hayotda o'z tasdig'ini topdi. Bu gapda jon bor. Lekin chetlatildi degan gapga, atamaga, tashbihga men shaxsan qo'shilmayman. Sabab Sardor Umurzoqov chetlatilgan emas. Unga maxsus prezidentni maxsus ishlari bo'yicha maslahatchi degan gap bu oddiy gap emas. Bu juda mavqei baland saqlanib qoladi degani, katta ishonchda qoladi degani, keyin qolaversa mani o'zimni shaxsiy ishonchim bo'yicha Sardor Umurzoqov prezident ma'muriyatidan chetlatiladigan qadam tashlagani yo'q. Buni endi hamma ham bilib turibdi, ko'rib turibdi. Bu yerda o'zgarish menimcha boshqa tomonda. Menimcha bu o'zgarish umuman prezident mahkamasida, prezident ma'muriyatida maslahatchilar rolini ko'tarishga qaratilgan. Bitta ranjigan, ko'limiz to'lmagan tomoni Sardor Umurzoqovni
otni jilovini juda tez qo'yib yuborganligini, juda shtab bilan ish boshlaganligini, ozroq oldi orqasiga qaramaganligini, biroz baland mavqeydan turib hokimlar bilan bir qism davlat mulozimlariga bo'lgan munosabatini ozroq biz tanqid qilganmiz. Lekin qisqa vaqtda Sardor Ramzakov baribir tan olish kerak, juda qattiq jangga kirishdi, juda qattiq o'ziga ko'p mas'uliyatni ola boshladi. Bizda jamiyatda bugungi kunda juda qattiq chopayotgan ot qoqinadi. Sardor Ramzakov deyarli puxta asosga, zaminga ega, katta tarbiya ko'rgan inson. Men buni o'zida uncha tanimayman desam ham bo'laveradi, tanimayman o'zi shaxsan. Biz taniymiz, u kishi bilan hech qanaqa muloqotimiz yo'q, lekin bu inson ajoyib bir katta bir ustozni, katta bir maktabni farzandi. Endi mana shu fikrga Rafael, siz qo'shilasizmi? Ha-ha ham yo'q. Birinchidan Sardor Umurzoqovni g'oris bo'lish haqida hech qayerda gapirilmagan. Na Shavkat Mirziyoyev buni haqida gapirgan, na Sardor Umurzoqov. To есть bu hammasi bir manipulyatsiya, to есть spekulyatsiya deylik. Bu spekulyatsiyani mahsuli. Namyoklar, kimdadir nima edi, istochniklari, hokimiyat ichidagi, rejim ichidagi istochniklarini bir o'sha ichidagi bahs munozaralarni bir spekulyatsiyasi namunasi edi. Hozir mana shu spekulyatsiyani mahsuli sifatida u yana namyok berilishyapti. Bu yana polu namyok bilan aytishyaptiki, da Sardor Umurzoqov voris edi, hozir u emas, boshqa. Chunki povestka o'zgargandi. Nima uchun Sardor Umurzoqovni mana shu voris sifatida spekulyatsiyalar muhim edi? Chunki konstitutsiya nollashtirilib, prezident Mirziyoyevni nollashtirilish narsalar nimaydi, mavzusi ikkinchi darajali bo'lishi kerak edi. Hamma aytish kerak edi, yo'q, mana Sardor Umurzoqov bo'lishi mumkin, bunaqa nollashtirishdi nimaydi gapirmanglar deb buni masalan turli medialar, blogerlar mana shu fikrni ilgari surishdi. Ya'ni negativ effektni singdirishga mana shu Ya'ni prezident bu Shavkat Mirziyoyev ham Karimov kabi umrbod hokimiyatda qolishi mumkin degan fikrni aritish uchun bu Sardor Umurzoqov negativ effektimiz sindirish da bu politexnologik PR mexanizm sifatida bu narsa sizdirilganda turli medialar, udobniy medialar, xorij matbuoti. Bu xorij matbuoti degani nima edi, ishonish kerak degani ham emasda. Ular keladi, Hiltondagi oshni yegandan keyin tamomila boshqa fikrga aylanib qolishi mumkinda u odamlar. Shuning uchun amerikalik bo'ladimi, britaniyalik, germaniyalik bo'ladimi, ularni ham fikrini eshitib mazza qilish kerak emas. Bizda monarxiya shakllanayotgani yo'q. Bu masalan Iroq, Saddam Iroqi vaqtidagi yoki Hafiz Asad vaqtidagi Suriyani bir eslatadi. U yerda ham mana shunday bir progressiv g'oyalarga ega bo'lgan qandaydir oilalar, aslida esa o'sha Tikritdan kelgan, Latakiyadan kelgan oilalar hamma joyda egallab bo'lishgandi. Da hamma pozitsiyalarni, davlat banklari, telekommunikatsiya sohalari bo'ladimi, neft sohasi bo'ladimi, hammasi joyda mana shu oilani dominirovaniyasi bo'lgandi va shu jihatidan har ehtimolga qarshi Hafiz Asad ham umrini oxirigacha boshqargan, lekin har ehtimolga qarshi voris, potensialni voris tayyorlanib turgan va shu jihatidan biza ko'rishimiz mumkin. Da hozir avval spekulyatsiyalar Sardor Umurzoqov haqida ketgan bo'lsa, hozir Saida Mirziyoyeva haqida ketyapti. Ertaga может быть Akmal Alamjonov haqida ketishi mumkin. Yana qaysidir shaxsga, может быть Mirziyoyevni to'ng'ich o'g'liga ketishi mumkin. Bizni prezidentimiz ham Lukashenkoga o'xshab o'zini kichik o'g'li bilan masalan katta tashriflarda o'zi ko'rishimiz mumkin endi. Ya'ni bu didozo sistemasi shakllangan. Prezidentni kayfiyati kimga yaxshilansa o'sha potensialni vorisga aylanishi mumkin yoki vorisaga.
tushunarli. O'zi mana shu uzr. O'sha saylov jarayonida prezident saylov jarayonida o'g'li ko'rindi, o'sha kichik o'g'li va jamoatchilikka go'yoki taqdim qilindim deganda rasman o'sha fotosuratlar saylov jarayoni bilan bog'liq. Hozir Jamshid sizdan yana bir marta Sardor Umrzoqov haqida bir savolni so'ramoqchi edim. Sardor Umrzoqov demak maxsus topshiriqlar bo'yicha maslahatchiga aylandi hozir. Endi administratsiyada baribir agar o'sha gazeta uz nashr e'lon qilgan jadvalga qaraydigan bo'lsak, daraja nuqtai nazaridan o'sha prezidentning birinchi yordamchisi kadrlar bo'yicha o'sha maslahatchisi bilan bir darajaga qo'yilgan, o'sha o'ngdan eng chetda. Hali bu jadval rasman e'lon qilinmagan ham eslatish kerak. Sardor Umrzoqovning bundan keyingi o'rni qanaqa bo'ladi administratsiyada va uning Saida Mirziyoyeva va prezident o'rtasidagi munosabatlarda joyi qayerda bo'ladi deb o'ylaysiz? Endi eskicha uslubda aytadigan bo'lsak, u nomenklatur kadr. Ya'ni u prezidentning o'qchisi, pexotinchisi, samurayi. U qayerga partiya qayerga jo'natsa, prezident qayerga jo'natsa, o'sha yerga borib ishlaydigan odam. Bu shu nuqtai nazardan qimmatli kadr. Ma'lum bir tajribaga ega bo'ldi, tizimni hali minbardan turib, ya'ni mana shu prezidentni taxtini yonidan turib shu mamlakat ichiga qaragan ko'zi tushgan odam. Shu nuqtai nazardan u hozir mana shu nima deydi, maydondan hali o'yin maydonidan xuddi zaxiraga chiqarilganday, lekin uzoqqa ketilmagan, lekin yana bu odamga yana qandaydir bir mansab, vakolat berilishi, menimcha bu oddiy narsa bo'lsa kerak. Bu bir hayron qolmayman agar shu narsa ro'y bersa. Tushunarli. Endi bu jarayonda Sardorni prezidentni yaqinda ushlab turadigan narsa nima? Uning o'sha tajribasi, shu g'arbdagi yoki boshqa davlatdagi nimalar bilan muloqot qura olishimi yoki sadoqati? Bu kompleksda uni bo'ybasti, o'zini tutishi, misol uchun yoqishi mumkin-da, bu simpatiya ham bor-da, odam o'ziga o'xshaganda yoqtiradi. U kishi ham Umrzoqov ham ko'rdik, cosplay qilganligini ko'rdik. Mirziyoyevga o'xshab o'xshamasa ham endi bizga uncha o'xshamadi-ku, unaqa aktyorlik talanti uncha hali kuchli yaxshi shakllanmagan, lekin o'xshashga intilayotganligini biz ko'rdik. Bu nuqtai nazardan simpatiya bor, bo'ybasti, gapirish uslubi, sadoqati, mana shu muhim rol o'ynaydi. Va bu yerda sadoqati mahsuli ham bor. Chunki masalan, rahmatli otasi Uktam Pardayevich masalan, bir vaqtlar Mirziyoyevni poytaxtga kelganda uni poytaxtda assimilyatsiya, integratsiya bo'lishiga yordam bergan. U paytdagi Toshkentda assimilyatsiya jarayoni juda qiyin bo'lgan hozirgi jarayonlardan ko'ra-da. Bostiga Mirziyoyev unga qandaydir o'zini bir o'g'lidek ham qaralgan ma'lum bir muddatgacha va masalan Saida Mirziyoyevani taktikasiga qarasak, Saida Mirziyoyevada PR publika bilan ishlash jarayonlari, qandaydir bir qonunlarni PR qilish qobiliyati bor, jamoasi bor bunda. Sardor Umrzoqovda faqatgina bir qandaydir bir shu blogerlar bir PR qilmagan bo'lsa, balansdagi blogerlar bir qandaydir yana o'sha Pulat Alemdarning muzikasini qo'yib, no bir realni bir PR'ni bizda ko'rganimiz yo'q. Mirziyoyev ham bir vaqtlar Karimov vaqtida javobida PR'ga e'tibor bermagan, u faqat sadoqatlik ila yetishgandi masalan prezidentlik pog'onasiga. Sardor Umrzoqovda ham shu taktika menimcha. U faqatgina bitta odamni впечатлять qilish kerak, ya'ni bitta odamni diqqat e'tiborini o'ziga jalb qilish kerak. Jamoatchilik fikri yoki medianing fikri uning uchun menimcha ikkinchi, uchinchi darajali narsadir. Shu jihatidan Saida Mirziyoyeva menimcha undan uzib ketdi mana shu taktika jihatidan. Mayda politik siyosiy konsultatsiya jihatidan menimcha Saida Mirziyoyeva ancha kuchlidir shu jihatidan. Tushunarli. Endi bu ikki kadrning o'sha prezident yonidagi faoliyati, umuman prezident administratsiyasidagi bu kadrlarning keyingi faoliyatini kuzatishda davom etamizda. Hozir o'zi aslida prezident administratsiyasi degan bir institutni o'zi haqida ham ozgina gaplashsak, endi aksar davlatlarda bu o'sha faqat prezidentning kundalik aloqador ishlarini muvofiqlashtiradigan, hukumatlar ishlariga aralashmaydigan, faqat uning safarlari, chiqishlari bilan hujjatlar bilan shug'ullanadigan bir ichki tuzilma. Ammo O'zbekistonda bu idoraning vakolatlari qayerda boshlanib, qayerda tugashi hanuz noma'lum. Mana Jamshid, siz administratsiyaning roli qanday bo'lishi kerak va umuman O'zbekistondagi vaziyat hozir bu borada qanaqa deb o'ylaysiz? Administratsiyaning roli konstitutsiyaga muvofiq bo'lishi kerak, ya'ni prezidentning bevosita shu faoliyatini, vazifasini
ado etishni ta'minlab turuvchi apparat bo'lish kerak. Bu o'z nomi bilan apparatus yoki apparat. Lekin hozirgi ishlash shakli bu shtab. Ya'ni xuddi paxta kompaniyasida shtab tuziladi, yoki meva sabzavot yig'ish kompaniyasi yoki qandaydir bir qurilish yoki katta bayram tadbiri, bir qandaydir bir loyiha tadbirbozlik bo'ladi va shunga nima shtab qo'yiladi. Nimaga shtab qo'yiladiki, har xil to'siqlarni osonlik bilan bosib o'tib, shu u yoki bu qarorlarni amalga oshirish. Bu shunaqa uslub, bu Mirziyoyevning ishlash uslubiyati, ko'nikmasi va u undan uzoqlashmoqchi emas. Endi bosh qanday bo'lish kerak degan savolingizga javob shuki, o'zi tizim institutlar qurilish kerak, ya'ni ishlash kerak. Bu shtab tizimlarni o'rnini bosish kerak emas, yoki shtab tizimlarni ustidan bo'lish kerak emas. Ya'ni kichkinagina bir misol, mana hokimlari, prezident o'zi aytayapti, hokim bu mening vakilim. Aslida bu viloyatdagi hokim bu respublikadagi prezident kabi. Faqat shu hokimlar ozgina estetik jihatdan xatoga yo'l qo'yishyapti o'zlarini tutishdan, ya'ni shu PR masalasida juda bir sustlik bo'lishi mumkin, lekin ishlash uslubi o'sha. Ularda ham hattoki sud qilish hokimiyati bor, qamash hokimiyati bor. Va shunga o'xshagan juda chegaralanmagan vakolatlari bor. Demak, bu shtab, prezident administratsiyasi shtabi va viloyatlarda hokimlar shtablari mana shunaqa shtab boshqaruvi yo'lga qo'yilgan va shu narsa o'rganib qolingan. Oliy majlis, ya'ni ma'lum bir muddat, uzr Jamshid, ma'lum bir muddat shu shtablar vositasida ma'lum bir sohalarda belgilangan qonuniy normalar, tartib-qoidalarni chetlab yoki inkor qilib ishlab turadigan bir vaqtincha qanaqadir kuch yaratiladi-da. Ignore qilib desa to'g'riroq bo'ladi. Inkor qilish ma'nosida emas, ignore qilib, to'g'ri. Nima qaysi ish maqsadga muvofiq bo'lsa, shu narsa qilish. Mana yana misol juda ozodlikni o'zida chiqdi. Mana oldimizda juda jiddiy katastrofa, ya'ni qishki yana bir anomal qishning nomer 2 bo'lishga tayyor kutilyapti, to'g'rimi? Endi bunga nisbatan tizimli yechim berib, shuni ustida ishlash o'rniga kompaniya bozdik. Ya'ni quyosh panellari haqida juda qiziqarli bir material chiqardinglar. Mana shunda o'zida ko'rinib turibdi ishlash uslubi qanday bo'layotganligi. Plus yana unga nepotizm ham qo'shiladi, plus unga yana korrupsiya ham qo'shiladi. Va shu organizm mana shunday shaklda yashab davom etaveradi. Mana hozir shu gaplashayotganimiz prezident administratsiyasining o'zini o'sha prezidentning farmoyishi bilan bekor qilingan lavozimlariga, strukturalarga qarang. Har bir viloyatda, har bir tumanda maslahatchilarning yordamchilari, yordamchilarning yordamchilari bo'lgan va ular hozir bekor qilindi go'yoki. Ya'ni prezidentning so'nggi farmon va farmoyishi bilan prezident administratsiyasi ixchamlashtirildi. Ammo amalda uning tuzilmasiga biz ko'rishimiz bo'yicha, demak o'sha gazeta o'zida e'lon qilingan jadvalga qaralsa, 3 ta yangi lavozim qo'shilgan, 9 ta maslahatchisi 11 taga aylangan. Ya'ni bu o'rinda Islom Karimov daridan beri prezident yaqinida qolayotgan eski siyosiy figuralarni ham eslab o'tish joiz. Masalan, jumladan speechwriter va maslahatchi Xayriddin Sultonov, ana Orol hududi bo'yicha ma'lum muddat favqulodda vaziyatlar masalalari bo'yicha maslahatchilik qilgan Tursunxon Xudoybergenovlar ham o'z o'rinda qolgan. Endi O'zbekistonda davlat boshqaruvidagi muhim katta maslahatchilar yoniga, ya'ni go'yoki ixchamlashtirishni aytgan edi, aksincha ularning yoniga Shavkat Mirziyoyevning o'zi olib kelgan yangi yosh maslahatchilar ham qo'shilyapti. Ammo aynan shu yoshlar go'yoki kattalarga rahbar, agar o'sha jadvalga qaralsa. Biz endi bu vaziyatni yana sharhlab berishni Sharof Ubaydullayevdan so'radik. Zotan o'sha prezident ma'muriyati bilan bog'liq vaziyatni, umuman kadrlar masalasini yaxshi bilgani uchun hozir u kishining fikrini eshitsak. Insonlar agar bir tomonga qarab, bir maqsad sari intilsa, butun bir katta jamoa bir-biri bilan til topa oladi. Lekin bu yerda bir ikkita familiyalar ishlatildi. Masalan, Xayriddin Sultan va Tursunxon Xudoybergenov degan iborani men yonma-yon qo'ya olmayman. Bu boshqa olam bu odamlar. Men Tursunxon Xudoybergenovga baho berishdan ojizman. Bunga xalq bahosini bergan, bugungi Qoraqalpoq xalqi bu odam qayerda ishlagan bo'lsa, Farg'onada qoldirgan yorqin izlari yoki aytaylik kadrlar siyosatda ishlagan yillari qayerda ishlagan bo'lsa, o'zidan mashala qoldirgan, mash'al qoldirgan odam. Men buni ikkinchi bir spraycher bilan tenglashtirish istamayman. Spraycherni orqasidan ham qolgan
biz jabrdiydalarni biz agar eslaydigan sanaydigan bo'lsak ularni safida o büyük Odil Yoqubov, Erkin Vohidov, Abdulla Arifov degan nomlarni eslaymiz va yuragimiz jiz etadi. Mana shulardan bittasi büyük yozuvchi Odil Yoqubovni faqat shu masaladagi gapini aynan keltiraman. Odil Yoqubov o'zini eng so'nggi intervyularida shu aytgan gapi bor. O prezident apparatda 20 yildan beri bir childirmachi o'tiribdi, adabiyotni uyiga o't qo'ydi degan gapi bor. O'sha paytda 20 yil edi, bu gap aytilgandan beri salkam 10 yil o'tdi. Shuning uchun qarib 30 yilga yaqin o'tirgan ayrim odamlar bor. Ularga baho beradigan bo'linsa, bugun baho berilmasa endi prezident mahkamasi tuf o'zgarishlarga 100 bergan paytda baho berilmasa bu mahkamani eng katta zaif tomoni bo'ladi. Chunki xalq o'zining bahosini berib bo'lgan. Endi bu masala haqida juda ko'p gap bo'lgan. Men o'ylayman, bugun prezident maslahatchilari sohasida mening nazarimda, mening shaxsiy fikrim bitta qusurda men o'zim kamchilik deb bilaman. Bu 11 ta maslahatchi juda ko'plik qiladi. Sharof Ubaydullayevning fikrini eshitdik. Demak, o'sha go'yoki ixchamlashtirish maqsadida qabul qilingan hujjatlarga ko'ra prezident administratsiyasi kengaydi, maslahatchilar soni ko'paydi, vakolatlari yanada oshdi va u yerdagi kadrlar ham go'yoki joyi va nima deydi, darajasi o'zgartirildi-yu, lekin yana shunday qoldi-da. Bular shunaqa voz kechilmas kadrlarmi? Nima uchun prezident administratsiyasida bunaqa tub o'zgarishlar yoki islohotlar bo'lmayapti deb o'ylaysiz? Bu savol ikkingizga ham, marhamat Jamshid sizdan boshlasak. Endi sadoqat, o'zini sadoqatli qilib ko'rsatilgan kadrlar qimmatbaho kadr deb hisoblanadi va ularni yonda uzoqqa ketib qolishiga yo'l qo'ymasdan iloji boricha yaqinroq ushlash bu to'g'ri deb o'ylashadi. Bunday tizimda shunday uslub. Endi maslahatchilarga keladigan bo'lsak, prezident shu administratsiyasida u yoki bu sohaning mutaxassisi maslahatchilar bo'lishi tabiiy narsa. Keyin bu ekspert maslahatchi boshqa konsultantlarni, ya'ni texnokratlarni jalb qilib, u yoki bu loyiha masala qandaydir programma dasturlar ustida ishlashni ta'minlashni, ya'ni ilm asosida, bilim asosida ta'minlashni zimmasiga oladigan kadrlar bo'lishi mumkin. Bu bunda bir hayron qoladigan narsa yo'q. Lekin siz mana o'zingiz aytib o'tdingiz, nima vakolatlar beriladi ularga? Mana shu Xariddin Sulton nima ish qilganliklari haqida mana Sharof aka ham aytdilar. Endi u maslahatchilik davrida qilgan bo'lsa, men buni aniqlarini bilmayman, aniqini bilmayman. Bu degani maslahatchi bo'lib turib, u yoki bu jarayonlarga bevosita o'z nomidan, go'yoki prezident nomidan-ku, lekin o'z og'zi bilan u yoki bu mansabdor tizimning elementlariga ta'sir o'tkazadigan bo'lsa, bunda muammo bor. Maslahatchi degan ishi u maslahat berish, konsultatsiya qilish. Prezident maslahatga muhtoj, bu normal. Lekin unga qanaqadir bir ijro rollari, vakolatlari berilayotgan bo'lsa, mana bunda jiddiy muammo bo'ladi. Rafael, siz nima deysiz? Bizda O'zbekistonda institutlar balansir qobiliyatiga egamiz, shuncha shaxslar bizda mana shu balans rollarini egallaydi. Prezident ham o'zini ma'muriyatida, administratsiyasi ichida faqatgina agar yoshlarni orasida qolib ketsa, albatta balans buziladi bu yerda. Ana shunday balansirlar bo'lishi uchun o'ziga привычный avval, masalan, 90-yil yillardan beri birga ishlagan, tanish bo'lgan shaxslarni ushlab turish Mirziyoyev uchun har doim nimaydi, povestkada turadi bu narsa, har doim baribir aktual bo'ladi. Tamomila yangilangan administratsiyada u qolish xohlamaydi va buni qoldirishmaydi ham. Qandaydir bir balansir bo'lish kerak ichida. Shuning uchun
Şu siyasi dinozavrlar albatta bürokratik dinozavrlar albatta bulup turadı administrasiya içinde. Ular ana şu yoshlarni yani yoshlarni ambitsiyalarini balans etib turish kerak. Ularda mesela reallik bilan O'zbekistonda reallikler bilan bog'lab turish kerak, tanishtirish kerak. İllüzyalardan xalos qilish kerak. Yani mana shu missiya qo'yilgan. Va mana shu nuqtai nazardan qarash kerak bu narsa. Guvohi bo'layotganimiz yana bir jarayon bu Mirziyoyeva va Allamjonov tandemining davlat boshqaruvida yuqoriga ko'tarilayotgani. Ozodlikning tushunishicha o'tmishda Mirziyoyevning boshlig'i bo'lib kelgan Mirziyoyevaning uzr, Saida Mirziyoyevaning boshlig'i bo'lib kelgan Komil Allamjonov yangi administratsiyada Saidadan keyin 3-chi odamga aylanishi mumkin. Xo'sh, bu nimani anglatadi degan savolni biz o'sha Londondagi o'zbekistonlik siyosiy tahlilchi Alisher Ilhomovga berdik. Hozir o'kishining fikrlarini eshitsak. Нельзя исключать перспективу того, что со временем, когда boshqa tomondan Saida vaqt o'tishi bilan boshqaruv sohasida muayyan tajriba orttirgandan so'ng u prezidentlikka nomzod sifatida ko'rilishi mumkinligi istisno qilib bo'lmaydi. Omon bo'lsak ko'ramiz. O'shangacha jamiyat uni muhim lavozimdagi shaxs, davlat arbobi o'laroq qabul qilishi va unga ko'nikishi kerak bo'ladi albatta. Ammo hozircha u idora ishlariga no'noq, kimning kimligini, tizim qanday ishlashini bilmaydi. Shu bois ham qayerga o'tsa, Allamjonovni o'zi bilan olib o'tadi. Allamjonov Saidaning alter egosi, maslahatgo'yi deyish mumkin. Usiz Saida biror bir lavozimda ishlay olmaydi. Kelgusida g'alati vaziyat yuzaga kelishi ehtimoli bor. Agar Mirziyoyev qizim menga sodiq, hatto hokimiyat almashgandan keyin ham sodiq bo'lib qoladi deb o'ylayotgan va shunga ko'ra reja tuzayotgan bo'lsa, bu reja umuman ishlamasligi mumkin. Turkmaniston misolida ko'rdik. Berdimuhamedov o'g'lini rasmiy prezident qilib qo'yib, o'zi parda ortidan mamlakatni boshqarmoqchi bo'lgandi, lekin o'ylagani bo'lmadi. Agar Mirziyoyev muddatdan oldin ketishni qaror qilib, o'rniga Saidani yoki boshqa birovni qo'yadigan bo'lsa, xuddi shunaqa vaziyat vujudga kelishi mumkin. Bordi-yu, Saida rostdan ham bosh rolga da'vogar bo'lib chiqsa, payti kelib uning maslahatchisi sifatida Allamjonov tashabbusni qo'lga olishi va iqtidorga kelishini ham ehtimoldan soqit qila olmaymiz. Buning misolini ham Turkmanistonda ko'rdik. Niyozovning ayonlaridan biri bo'lgan Berdimuhamedov qandaydir yo'llar bilan uni neytrallashtirdi va o'rnini egalladi. Xullas, Mirziyoyevning oldida ana shunaqa risklar bor. Mirziyoyev ularni sezyapti va sezgani sayin bezovta bo'lmoqda. Kimga ishonishni bilmay qiynalmoqda va axiri boshqalardan yaxshi bilgani va eng yaqini bo'lgani uchun o'z qiziga ishonch bildirishdan bo'lak chorasi qolmadi. Va Mirziyoyev shu tariqa hokimiyatni nazoratda tutishga umid qilmoqda. Mana Alisher akaning fikrini eshitdik. Rafael, nima deysiz? O'sha Turkmaniston variantidagi risklarni tilga oldi? Bu variantlar ha, masalan, potensialni oila vakiliga berish varianti mana shu Turkmanistondan keyin boshlandi. Turkmaniston va Tojikiston buni boshlagandan keyin bizda ham boshlandi. Lekin Alisher Ilhamov aytgandek, bu hali nimaydi, omadli versiya sifatida qaralishi mumkin emas. O'rtasida tafovutlar bor. Boz ustiga bu yerda qiyinchiliklar tug'dirmoqda tashqi taraflarga. Masalan, O'zbekiston tarafi, Qozog'iston tarafi telefon qilganda albatta ikkita odam bilan bitta mavzu bo'yicha ikkita shaxs bilan bog'lash kerak. Ularni vaqti ketadi. Qandaydir bir confusing holati yuzaga keladi. Boz ustiga ularni o'rtasida munosabatlar, ota va o'g'il o'rtasida munosabatlar yaxshi emas. Seri kardinalga aylanib ketishi mumkin. Silvio Berlusconiga o'xshab. Unda ham Berlusconiga o'xshab, masalan, Komil Allamjonovda ham media quroli bor, moliya quroli bor va manipulyatsiya, siyosiy mana shu manipulyatsiya qilish qudrati bor. Va qandaydir povestkani ilgari surib oladi, byurokratiya bilan muzokara olib boriladi yoki silovikler bilan qandaydir muzokara olib boriladi tengma-teng sifatida. Shu jihatdan u qandaydir O'zbekistonda Berlusconiga aylanishi mumkin va shunga qarab aylanib ketyapti. Но опять bu narsa ehtimol yana bir 2 yil 3 yillik versiya sifatida qaraladi. 2-3 yildan keyin masalan, tamomila reallik o'zgarib ketishi mumkin. Bizlar tamomila boshqa shaxslarni, familiyalarni hozir nima edi, tamomila boshqa shaxs va familiyalarni obsuждать qilamiz.
Yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tish kerak-da, mana bu xabar o'sha prezident administratsiyasi go'yoki tubdan isloq qilinishi, ixchamlashtirilishi haqidagi farmon-farmoyish e'lon qilingandan mana qariyb bir hafta o'tay deb qoldi, lekin hanuz bu haqda masalan rasman aniq tiniq bayonot ham ma'lumot ham berilgani yo'q. Prezident ma'muriyatining saytida, rasmiy saytida mana shu eshitirishni suhbatni boshlashimizdan biroz oldin ham qaradik. O'sha kadrlar qismida ma'lumotlar yangilanmoqda deb turibdi hali ham. Ya'ni go'yoki ma'lumot sizdirildi, jamoatchilikning muhokamasiga tashlandi, farazlar, taxminlar o'rtaga chiqdi. Saida Mirziyoyeva vorismi, Sardor Mirzoqovga nima bo'ldi degan bahslar avj oldi, lekin rasmiy bayonot hali ham yo'q. Nega bunchalik kechikib ketdi deb o'ylaysiz, Jamshid? Chunki jamoatchilikning fikri qiziq emas. Men o'ylashimcha bu ya'ni jamoatchilikni bilishi, xabardor bo'lishi bir qandaydir bir prioritet masala emas. Nega unda sizdirildi deb o'ylaysiz? Atayin sizdirildimi yoki boshqacha sizdirildi bilmadim. Nima uchun? Men bu masalada spekulyatsiya qila olmayman, lekin aniq ayta oladigan narsam nima uchun rasmiy ma'lumot berib, shaffof qilib ko'rsatmasligiga sabab bu avvaldan bu narsa kuzatib kelayotgan narsa. Jamoatchilikni xabardor tutish, uni oldida hisobdor bo'lib turish, o'zini hisobdor qilib ko'rsatish bu epizodik qazdir masalalarda-ku, lekin bu qandaydir bir ishlash prinsipiga modus operandi deydi, ya'ni ishlash odatiga aylanmagan. Bu eng shu keyin prioritet masalada u keyin turadigan narsa. Keyin xabar berib qo'yaveramiz. Shuning uchun men javob fikrimcha shu sabab. Rafael, siz nima deysiz qisqagina qilib? O'zbek jamiyati har doim muhim siyosiy xabarlarni post facto bo'lgan. Karimov o'limini post facto bo'lishgan, Mirziyoyev siyosiy voris bo'lishini post factum qabul qilishgan, saylovlar konstitutsiya nollashtirish hamma narsa post factum o'zbek jamiyati qabul qilishgan va o'zbek siyosiy doiralari o'zbek jamiyatini mana shu post factum hamma narsa qarorlar qabul qilingandan keyin muzokaralar qarorlar qabul qilingandan keyingina e'lon qilish odat tusiga kirib qolgan va hali hanuz buni mayda tanqidiy qayta ko'rib chiqish holati na o'zbek jamiyati tomonidan kuzatilmoqda, na o'zbek siyosiy elitalari tomonidan. Shuning uchun post factumga o'rganib qolgandan keyin yana shuni davom ettirishadi. Tushunarli. Demak, mana siz ikkingizning fikrlaringizdan, bundan tashqari ijtimoiy tarmoqlarda tilga olinayotgan o'sha fikr mulohazalarga qaralsa, hozir o'sha prezident va uning atrofida tanilgan o'sha figuralar, deylik siyosiy figuralar, o'sha administrativ nima deydi, vakolatga ega bo'lgan o'sha funksioner figuralarmi? Bular orasida hozir eng ko'p tilga olinayotgan narsa davlatchilik va umuman davlat boshqaruvi sohasida bir tajribasi bo'lgan, bilimi bo'lgan kadrlarning yo'qligi degan fikr ko'p tilga olinyapti. Shunga qo'shilasizmi, Rafael? Bizda kadrlar nimaga sifatli kadrlar yo'q? Chunki bizda sistema neofeodal tipidagi sistema. Agar bizda amaldorlarni yakkal qarasak, o'sha qishloq xo'jaligida bank sohasida bo'ladimi, g'oz kompaniyalar bo'ladimi, hammasi bir-biri bilan bog'lanib ketgan, elitalar bir-biri bilan bog'langan. Ularni, masalan, elitalarni bolalari xalqaro tashkilotlargacha egallab bo'lishga, u yerdagi grantlarni o'ziga olishgan. Hozir bizlar neofeodal sistema yuzaga kelganda u sistemani nimagadir bizlar demokratik islohotlarni, shaffof o'yinlarni yoki haqiqiy meritokratiyani kutyapmiz. Vaholanki ular agar shu narsani amalga oshirsa ularni manfaatlariga zid. Ya'ni nepotizm haqidagi qonunni qabul qilish ham ularni manfaatiga zid. U o'zlariga qarshi kurashish kerak. O'zlarini qarindoshlarini, kelinini, ikkinchi xotinini, zaministrni, beshinchi xotinini hammasini uvolis qilish kerak. Chunki bizda hozir neofeodal sistema shakllangan. Neofeodal byurokratiya, oligarxiya shakllangan. Ular bir-biri bilan bog'lanib ketgan. Qon qarindoshlik, kelinlik, qaynotalik, boshqa jihatidan. Конечно, ular maydon islohot qilish, qanday bir meritokratiyani, haqiqiy shaffof o'yinlarni yurg'izish ularning manfaatiga zid. Men ham ularni tushunaman shu jihatidan. Tushunarli. Endi mana hozir bugungi tashqi dunyodagi vaziyatni inobatga oladigan bo'lsak, tashvishi ko'p o'zi dunyo liderlarini. Hozir birinchi masala Ukrainadagi urush masalasi.
Rossiyaning keyingi taqdiri nima bo'ladi degan masala, yoki Xitoy bilan alohida munosabatlar, yoki masalan Afg'oniston, Markaziy Osiyoning u tarafidagi vaziyat, ya'ni O'zbekistondan tashqarida ham, Markaziy Osiyoning o'zida ham tashqarida ham muammolar yetarlicha, o'sha geopolitik masalalar bor. Demak, shu ma'noda go'yoki O'zbekistonda bugungi hokimiyatni, prezident Mirziyoyev o'rnatgan hukumatni qanday bo'lsa shundayligicha qabul qildi deb go'yoki shartli ravishda bir qabul qilsak, ya'ni shu vaziyatdan kelib chiqib, O'zbekiston va uning xalqini bundan keyin nima kutadi? Oddiy o'zbekistonliklarning ro'zg'ordagi yuki yengillaydimi yoki og'irlashadimi? Mamlakat iqtisodiga endi nima bo'ladi, Jamshid? Endi nima bo'lardi? Qanday jarayon ketayotgan bo'lsa, xuddi shu jarayon davom etib ketaveradi va shu jarayonlarning natijasida hosil bo'ladigan oqibatlar ayanchlashib boraveradi va shu oqibatlar yana shu jarayonni kuchaytirib ketaveradi. Endi bu shunaqa bir mavhum abstrakt qilib aytdim-ku. Endi hozir bu yerda Rafael aka aytdilar, neofeodal dedilar, ya'ni monarxiyaga o'xshagan, feodalizmga o'xshagan dedilar. Men biroz qo'shilmayman, o'xshagan deyilyapti. Bu bukval tushunish kerak emas. Menimcha Rafael aka shu narsani nazarda tutganlar, chunki unda an'anaviylik bor, uning o'zining boshqa alohida prinsiplari bor. Bunga hozirgi bo'layotgan vaziyatga boshqacha nom aytish mumkin. Banan respublikalar. Banan respublikasi degan, endi bilmayman, Rafael aka hozir to'g'rilab qo'ysinlar, siyosiy atamaga aylandimi yo'qmi, lekin uni atama qilib kiritish kerak. Bu banan respublikalariga xos nima voqeliklar sodir bo'ladigan bo'lsa, xuddi shu narsa sodir bo'ladi. Bu diktator Afrikadagi diktatorlik yoki Janubiy Sharqiy Osiyodagi diktatorlik, avtoritar shu banan respublikalarida ro'y berayotgan jarayonlarning hammasi bo'ladi. Endi oddiy odamlar mana shu narsani, vaziyatni kuzatib, o'zlarining iqtisodiy, shaxsiy qarorlarini qabul qilishlari kerak. Men hayron qolaman, men ko'p vatandoshlarim bilan gaplashganimda bu O'zbekiston mustaqillik bo'lganidan buyon shunaqa fikr bo'lardi, yorqin kelajakka ishonch. Mana shu sovet davridan qolgan meros bo'lsa kerak. Mana yaqindagini mustaqil bo'ldik-ku, mana borib sekin-sekin o'zgaradi, endi ozgina vaqt berish kerak edi. Bir asrning 3dan 1 o'tib ketib qoldi. Demak, yana oddiy prinsip kimnidir nima qilishini oldindan bilmoqchi bo'lsangiz, o'tmishda qilgan ishiga qarang deyiladi. Bu odam tarki odat, bu juda imkonsiz. Demak, mana shu tizim ishi qanday ishlagan bo'lsa, shunday ishlayveradi va buning oqibati barcha banan respublikalarida nima oqibat olib kelayotgan bo'lsa, bu iqtisodiy, ijtimoiy inqirozlar va bezovtalik, ijtimoiy bezovtaliklarga yetaklaydigan voqelik bu. Lekin mana qish kelyapti, qadimiy kuz boshlanadi, oz qoldi. Qish boshlanadi. O'z-o'zidan o'sha energetik inqiroz, ya'ni o'sha mamlakatdagi ijtimoiy siyosiy barqarorlikka putur yetkazadigan davr kelyapti-da, buni qanaqadir chorasini oldini olishga intilsa kerak endi bu hokimiyat. Ular intilyapti, ular intilishyapti bu inqirozlarga nisbatan munosib javob berishni. Ularda misol uchun odamlarga yomon bo'lsin degan atayin bunaqa hissiyot, tushuncha yo'q. Faqat ular muammo nimada? Muammo ko'nikmada. Ikkita ko'nikma bor. Shu shtabchasiga boshqarish ko'nikmasi, ruchnoy upravleniye deydi, qo'li bilan boshqarish birinchi ko'nikma va ikkinchi ko'nikma yaqin oilaga sadoqat. Tushunasizmi? Jinoyatchi bo'lsa, korrupsioner bo'lsa, poraxo'r bo'lsa ham mana unga kechib yuboriladi. Bu juda yomon narsa. Va undan tashqari mana Allamjonov haqida so'z aytildi. Allamjonov uning kuchli talanti nima? Administrativ resursni dan ali voluntaristik yo'lda foydalana biladigan odam, bu. Tushunyapsizmi? Bu jiddiy talantli biznesman. Siyosatchi emas. Da. Bu qanaqadir bir siyosatchi. Ha, bu o'ziga xos bir shunaqa bir avanturizm elementi ham sezilib turadi. U yoki bu qilayotgan loyihalarda qanaqadir bir dilettantcha, bir o'tda nokompensat yondashuvlari hidi ham shunday ko'rib turiladi bu. Darsliklar masalasida, fin darsliklar bu masalada bir ikki jiddiy mutaxassis bu masalani ko'tarib chiqishdi. Va bu narsa hal bo'lgani yo'q, qandoq ketayotgan bo'lsa, shundoq ketyapti. Mana muammo nimada?
Bu Berlusconi şunu için. Berlusconi ham şu Avrupa ittifakıdaki kiletken grantlarını manipülasyon kılıp uzunu futbol komandası yok uzunu biznes strukturaları gışletken. Yani devlet bütçetini uzunu manfaatı yolda faydalanışken. Bizde kliptokratiya. Onu bananı ve respublika deyilik, növ feodal deyilik. Bıttı o ile mesela худ Ирок, Саддам ёки мана Никарагуага ўхшаб ойлавий тадбир, масалан, давлатни хавфсизлик кенгашини йиғилишига айланиб кетиши мумкин бир вақт ўзида. Да, мана шундай бир тизимга қараб кетяпмиз. Бу тизимда лояллик, бу тизимда ана шу нимада садоқатлик, талант ёки одамни ўша mayda partiyalar ikinci darajali hamma narsa o'ylani manfaatiga yakka bitta o'ylani manfaatlarga ishlash kerak. Hozir xalqaro jarayonda ham masalan shunday holat yuzaga kelganki masalan Yevropa ittifoqi yoki Amerika Qo'shma Shtatlari ularda mana courting autocrats siyosati boshlangan. Ya'ni san Putin bo'lmasin, yaxshisan, normalniysan, san bilan ish qilsa bo'ladi. Da asosan Putin bo'lma, Putinni ishini qo'llab-quvvatlama, Putincha fikr yuritma. Ungacha san yaxshisan. Nafaqat O'zbekiston yoki Markaziy Osiyo mamlakatlariga nisbatan ishlatilyapti. Ozarbayjonga nisbatan, Tunisni masalan prezidentiga nisbatan. Tunis vobshe Tunisni prezidenti parlamentni tarqatib tashladi. Umuman o'zini hokimiyatini mustahkamlab, masalan u yerda silaviklari polni muhojirlarni masalan chulub yobonga haydab o'tishibdi. Hech kim hech narsa demaydi. Chunki hozir u kerak Fransiya uchun kerak, Yevropa ittifoqi, Italiya uchun kerak u. Shu jihatidan hozir courting autocrats siyosati boshlangan. Ya'ni O'zbekistonning avtokrat... Uzr Rafael, O'zbekistonning yaqin kelajagini siz qanday ko'rasiz hozir? O'sha boyagi savolimiz xalqning hayoti masalasida va umuman davlat boshqaruvi masalasida. Da man qandaydir pessimist yo optimist emasman shu jihatini davom ettiradi. Ya'ni keyingi hafta yana o'sha dushanba, yana o'sha oddiy seshanba davom ettiradi. Surpriz bu nafaqat man, O'zbekiston jamiyati, O'zbekistonda ichidagi xohlagan aholidan borib so'rang, bozordagi savdogar bo'ladimi, professor o'qituvchi bo'ladimi, ular hozir hech narsa kutayotgani yo'q. Umid hech narsa kutayotgani yo'q. Tushunarli. Endi qarang, hozir juda surpriz kutayotgani yo'q. Aha, suhbatimiz yakuniga. Bu yerda chorni lebedz. Черный лебедь. Qandaydir bir hodisa yuzaga keladiki, chorniy lebedь. Buni men bashorat qilmayman. U ertaga bo'lishi mumkin. Bir haftadan keyin bo'lishi mumkin. Ikki yildan keyin bo'lishi mumkin. Chorniy lebedьkina bu hamma bir nimani kutyapti bizni jamiyat. Nimanidir kutyapti. Nimaligini hech kim bilmaydi-yu, no kutishyapti. Hozir shu holatdamiz. Qarang, ikkingiz ham mana o'sha nima deydi, jamoatchilikka juda yaxshi tanish siyosiy tahlilchisiz. Mana hozir katta bir masalani muhokama qildik-da endi. Butun boshli davlat boshqaruvida bir vertikal bir juda qudratli hokimiyatga ega bo'lgan prezident administratsiyadagi islohotlarni gaplashyapmiz. Xo'p, mana shu deylik Mirziyoyev o'zini o'sha islohotlar haqidagi qaroriga sodiq, niyatidan nekbin va hokazo. Hozir shu nuqtadan boshlab mamlakatdagi vaziyatni, davlat boshqaruvini yaxshilash uchun nima qilish kerak deb taklif qilgan bo'lardingiz? Mirziyoyev islohotchi emas, u islohotchi edi 2017-2019 yilgacha bu povestka edi. Hozir Mirziyoyev islohotchi prezident emas, u o'zini hokimiyatini mustahkamlovchi va uni keyingi avlodga, o'zini tanlagan avlodiga berishga aylangan prezident. U yerda islohotlar uni povestkasida yo'q, ajendasida turayotgan narsa emas. Nima bu hozir hokimiyatni mustahkamlash kerak. O'zbek jamiyati siyosatlashish kerak, siyosatga qiziqish kerak. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, siyosiy faollashish kerak. Albatta, kritik savol va pulini to'layotgan sog'lig'ini talab qilish kerak, shirkatda bo'lish kerak. O'sha hokim kim qayerda qo'y pog'onadan boshlab hamma pog'onagacha kimda soliq to'lagan bo'lsa, hammasini shirkatda oshib kontrol qilish kerak. O'zini pulini, o'zini to'layotgan pulini talab qilish kerak. Ja, buyuk kelajakni kutishmaslik kerak. Mahallasida yaxshi trotuar bo'lsin, issiq suv bo'lsin, gaz bo'lsin. Anodaqa bizneslar o'zini chinovniklardan yoki silaviklarni proizvoldan xoli bo'lsin. Uni prezident garantiyasi emas, qonun himoyasi. Prezident bu yerda ochiq-oydin o'zini yozgan, o'zini qabul qilgan konstitutsiyasiga rioya qilish kerak. Ikki muddat tugadimi, hech qanaqa buyuk millat sardori, millatimiz otasi degan anokir u prezident.
muddati tugadimi? Bo'ldi. Shaffof saylovlar, debatlar bilan saylovlar o'tkaziladi, xalqaro kuzatuvlar. Original bir ideya kerak emas, yoki lozung kerak emas. Konstitutsiyani qabul qilingan konstitutsiyaga rioya qilishsa, birinchi galda. Marhamat, vaqtimiz yakuniga yetib qoldi, Rafael, uzr, gapingizni bo'ldim. Jamshid, siz ham qisqagina qilib takliflaringizni aytsangiz. Agar chindan ham tarixda mana shu ijobiy islohotlar O'zbekistonni ijobiy yo'nalishga burib yuboradigan prezident bo'lmoqchi bo'lsa, o'zining qilayotgan ishlash uslubiga o'ta kritik nazardan bir o'zi qarasin. Birinchi, ikkinchidan huquq ustunvorligi eng yuqori tamoyilga aylansin. Bunga jiddiy, bu abstrakt mafhum narsa emas, jiddiy bu narsaga qarasin. Uchinchidan maslahatchilarni tanlashda ehtiyot bo'lish kerak. Odatiy mana shu dokladnaya zapiska qilib berilayotgan ma'lumotlardan tashqari alternativ ma'lumotlar olishga o'rgansin. Boshqa turli xil manbalardan va xavfsizlik xizmati deyiladi, hali turli xil oddiy qilib aytadigan bo'lsa, chekistlarni, chekistlar tizimini tarqatib yuborib, razvedka, kontrrazvedka, shunga o'xshagan xizmatlarni noldan boshlab tuzish kerak, chunki ular tarafdan berilayotgan, yuqoriga berilayotgan odatiy mujda nima? Hamisha xavfsizlik masalasini yuqori qo'ygan bo'ladi-ku, lekin aslida bu mamlakatni degradatsiya bo'lishiga sabab bo'ladigan noto'g'ri bir nazarni yetkazib qo'yishadi. Va bu uzun ro'yxat yozish mumkin, lekin menimcha asosiy jihatlarini aytdim. Tushunarli. O'zi aslida bugun muhokama qilinayotgan mavzu faqat prezident administratsiyasini o'zi bilan cheklanib qoladigan mavzu emas, faqat shu O'zbekiston sharoitida bu kichkinagina bir apparatning davlat boshqaruvidagi bir qudratli bir idoraga aylangani nima deydi? Muhokama qilinayotgan mavzuni juda kengaytirib yubordi, muammoning ko'lamini ham va siz aytayotgan, sizlar taklif qilayotgan taklif ham tabiiyki katta taklif bo'ldi. Demak, suhbat uchun katta rahmat. Tabiiyki bu mavzudagi suhbatlarimiz hali davom etadi, chunki prezident ma'muriyati bilan bog'liq rasmiy ma'lumotlar to'liq hali e'lon qilingani yo'q. Demak, bugun biz siyosiy tahlilchi Rafael Sattorov, iqtisodchi Jamshid Muslimov, bundan tashqari siyosiy tahlilchi Alisher Ilhomov va o'zbekistonlik faxriy jurnalist Sharof Ubaydullayevning fikr mulohazalarini tingladik va O'zbekistondagi shu prezident ma'muriyatida bo'layotgan o'zgarishlar haqida suhbatlashdik. Suhbatda ishtirok etganingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.